Hammaga assalomu alaykum. O'tgan darsimizda ma'lumotlar bazasini yaratib olgandik. Endi shu bazamizga ma'lumotlarni kiritamiz. Oldingi darslarimizda eslanganda bo'lsa, biz mahsulotlarning ro'yxatini kontroller ichida ro'yxat ko'rinishida chiqargan edik. Endi esa o'sha ro'yxatni saqlash va boshqarish uchun bazaga joylaymiz. Bazaga joylash uchun yangi metod hosil qilamiz. Seed initial data deb. Seed degani urug'lantirish, urug' ekish degan ma'noda. Shuning uchun seed initial data deb yozamiz. Kontekst ichidagi produkt xususiyatini, ya'ni shu fayldagi produkt xususiyatini tekshirib olamiz. Shu produkt xususiyatimizda ma'lumot mavjud bo'lsa, ularni barchasini o'chiradi. Save change metodidan foydalanib bazani yangilaydi. Ya'ni shunaqa qilib bazamizni ma'lumotlardan bo'shatib olamiz. Bo'shatib olganimizdan keyin oldin product controllerda qo'shganimizdek bitga ham qo'shib olamiz. Shu product controllerni ochib, undan ko'chirib tashlab qo'yaman. Ekranni ikkiga bo'lib turib, shu product controllerni get sample products metodidan ko'chirib tashlab qo'yaveraman. Kontrollerimizda get sample products product model ro'yxatini qaytargan. Hozirgi faylimizda product context faylimizda product tipidagi dbset bo'lgani uchun o'chirishda product modelni produktga o'zgartirib qo'yamiz va bittadan qo'shib chiqamiz. Birinchi qatorda olamiz. Ko'chirib turib, shu qavsning ichiga tashlab turib, vergulni olib tashlaymiz. Product modelni produktga o'zgartirib qo'yaman. Yana products add deb yozib, keyingi qatorda ko'chiraman. Qolganlarni ham xuddi shunaqa qilib chiqaman. Qolgani bir xil bo'lgani uchun va vaqtlarni olmaslik uchun men tezlashtirib yubordim. Ma'lumotlarni ko'chirib oldik. Endi save change deb bazaga saqlaymiz. Kontekstni yaratib oldik. Endi uni ishga tushirish jarayoniga qo'shib qo'yish kerak bo'ladi. Ya'ni program.cs fayliga. Ilovamizda product contekstdan foydalanish uchun uni dependency injection, ya'ni GI orqali services to'plamiga ro'yxatdan o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun builder services addb context product context deb yozishimiz kerak bo'ladi. addb context bu entity framework core metodi bo'lib, u product contekstni DI konteynerga qo'shish uchun ishlatiladi. Undan keyin builder build metodi orqali ilova yaratilgandan keyin shu kontekstimizni ekzemplarini olishimiz mumkin bo'ladi. Buning uchun service scope yaratamiz. Using the scope yaratib olamiz. Endi shu scope'imizdan service providerni olamiz. Service provider bu GI konteynerdan shu servislarni olish imkoniyatini beradi. Endi product contekstni shu service providerdan get required service metodi orqali olamiz. Migratsiyani avtomatik qo'llab olamiz. Ma'lumotlar bazasi bo'lmasa yoki eski versiyada bo'lsa, kerakli o'zgartirishlarni kiritadi. Undan keyin muhitni tekshirib olamiz. Development muhiti bo'lsa, seed initial datani chaqiramiz. Va ishga tushirishimiz mumkin. Endi tablitsalarimizga ma'lumotlar qo'shilgan bo'lishi kerak. Ma'lumotlarni ko'rish uchun SQLite uchun kengaytma o'rnatilgan bo'lishi kerak. Uni o'rnatish videosini silka qilib tashlab ketaman. Kengaytma o'rnatilgandan keyin bitga kirib, обозреватель serverni tanlasak, shu serverlar oynasi ochiladi. U yerda SQLite ko'k knopkasi paydo bo'lgan bo'ladi. Shuni essasak, SQLite oynasiga kiradi. Shu kengaytmani oynasiga va bazamiz fayli ko'rsatilgan bo'lsa,
tablitsalar kelib chiqadi. Undan ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Produktni tanlab, uni ustida o'ng tugmani ezib turib, birinchi menyuni tanlasak, ma'lumotlarimiz kelib chiqadi. Mana ma'lumotlarni ham bazaga yozib oldik. Bugunga hozircha shu. Keyingi darsda shablon kontroller va view qo'shish, ya'ni scaffold shablonlardan foydalanishni ko'rib chiqamiz. Hozircha xayr, keyingi darsda ko'rishguncha sog' bo'ling.